o'ttiz ikkinchi bob sancho pansa bilan donkexutning jiyani va ekonomka o'rtasidagi mojaro bu orada hovlida alomat bir janjal boshlanib ketgan edi sancho o'z xo'jayinning oldiga kirmoqchi bo'lar o'zini donkexoning huzuriga kiritishlarini talab qilardi biroq donkexutning jiyani bilan ekonomka uni ostonaga ham yaqinlatmay hadeb bu daydivachchaga bizning uyda pishirib qo'yibdimi qani marhamat qilib bu yerdan tuyog'ingizni shiqillatib qolingchi siz nimayam qilardingiz xo'jayinimizning oldida uning miyasini aynitishu yana qayoqlargadir yetaklab sarson sargardon qilishdan boshqa narsa qo'lingizdan kelarmidi deya baqirishardi yolg'on alvasta ekonomka deb baqirdi bunga javoban sancho men emas bu sening xo'jayining miyamni aynitib yo'ldan ozdirgan o'sha sening hayolparast xo'jayining meni uyimdan judo qildi senga falon orolni sovg'a qilaman deb allaqaysi go'rlarga boshlab bordi o'sha orolga yetishni hanuz kutib yotibman xudoyo xudovonda o'sha la'nati orol boshingni yesin juvonmak sancho deb chiyillardi donkixotning jiyani boshingga urasanmi o'sha orolni yo uni pishirib yemoqchimiding ochofat e e orolni hechham yeyishmaydi uni boshqaradilar e'tiroz bildirardi sancho qani endi peshonamga bitgandagu men uni to'rtta shahar kengashi yo bo'lmasa o'shancha poytaxt al kaldidan ko'ra ming marta afzalroq boshqarardim al kald bir yillik muddatga saylangan shahar hokimi yoki qishloq oqsoqoli u shuningdek sudyalik vazifasini ham bajarib kelgan baribir sizni sinyorimizning oldiga hech hechham qo'ymaymiz bu yerdan yaxshilikcha jo'nab qoling siz qahru g'azabning qoni badxulqlarning uchiga chiqqanisiz borib yeringizni haydang ro'zg'oringizni tebrating orol porollarni kallangizdan chiqarib tashlang bu dahanaki jang ruhoniy bilan sartaroshga yog'day yoqib tushgan shuning uchun ular haholab kulishardi biroq donkixud sancho bo'lar bo'lmas gaplarni vaysab <imitās> sha'niga dog' tushirib qo'ymasa edi degan tashvishda xotinlarga mehmonni ichkariga <imitās> o'tkazib yuboringlar deb qichqirdi sancho xotinlar o'rtasidan g'oz yurish qilib uyga kirdi ruhoniy bilan sartarosh esa

ahmoqligidan ko'ra yaroqbardorning laqmaligidan ko'proq ajablanyapman yo'q oroldan shunchalik umid qilyaptiki uning qovoq kallasidan bu fikrni qanday chiqarib tashlash mumkinligiga hayronman tangri shifosini bersin ikkovining dedi ruhoniy qani ko'ramiz ritsar va yaroqbardorining bu telbaligi qanday oqibatlarga olib borarkan nazarimda ular bir birovlari uchun yaratilgandek xo'jayinning tentakligiyu xizmatkorning esa kalta fahmligi shundoq mos tushganki ast qo'yavering siz haqsiz dedi sartarosh ular hozir nimalar to'g'risida suhbat qurishayotgan bilsak zab ish bo'lardida imonim komilki javob qildi ruhoniy jiyani bilan ekonomka keyin bizga hammasini oqizmay tomizmay aytib berishadi baribir suhbatlarga quloq solishadi ularning tabiati shunaqa o'zi donkixot bo'lsa sancho bilan yolg'iz qolib eshikni qulufladida shunday dedi sancho seni go'yo ya... men uyingdan judo qilgan emishman menga bu og'ir botadi axir bilasanku sen kabi men ham uyimni tashlab ketganman birga otlandik birga dunyo kezdik boshimizga tushgan og'ir yengilliklarni ham baham ko'rdik va nihoyat bashardi seni bir marta choyshabda osmonga uloqtirgan bo'lsalar meni yuz marta kaltaklashdi mabodo mening ustunlik joyim bo'lsa u ham mana shu aslida ham o'shanaqa bo'lishi kerak edi edida javob berdi sancho chunki marhamatli janobimizning o'zlari aytganlariday baloi qazolarning aksariyati yaroqbardordan ko'ra ritsarning boshiga ko'proq yog'iladi yanglishyapsan sancho dedi don donkixot lotinlarning bosh og'risa butun a'zoyi badaning zirqiraydi degan maqolni eslagina garchanki men sening xo'jayining va homiyng ekanman demak men bosh xizmatkorim bo'lmish sen esa mening a'zoyimsan shundoq ekan mening kulfatim bu sening ham kulfating men sening dardingga sherik sen esa menga hamdard bo'lmog'ing lozim sancho hamisha shuku xuddi shundoq bo'lishi kerak a dedi sancho ammo lekin sizning a'zoi badaningizdan biri bo'lmish meni choyshabga solib osmonga irg'itishganda bosh janoblari hamdard bo'lish o'rniga devor ortida hech qayerlari og'rimay qo'l qovushtirib turdilar modomiki a'zolar bosh og'rig'ini birga tortishga majbur ersalar unda bosh ham a'zolarning og'rig'iga sherik bo'lsinda nahotki seni osmonga irg'itishganda menga oson bo'ldi deb o'ylasang xitob qildi do'nkixot yo'q bu ta'nang noo'rin va sharti sen o'sha daqiqada jisman azob chekkan bo'lsang men ruhan undan ko'ra ortiqroq ezildim kel bu narsalarni qo'ya turaylik keyinroq bafurja xalqlarimiz qilarmiz yaxshisi do'stim sancho mening haqimda qishloqda qanday so'zlar bor shundan so'zla xalq idalgo va kabalyerolar haqida qanday fikrda o'lib yo'q bo'lib ketgan jahongashta ritserlik davrini qayta tiklash borasidagi mening rejalarim haqida nimalar deyishyapti qisqasi sancho qulog'ingga qanday gap ketgan bo'lsa hammasini to'kib sol faqat yaxshilikni oshirmay yomonlikni yashirmay bari barini so'zlab berishing shart negaki sadoqatli xizmatkorlar o'z sinyorlariga bor haqiqatni shunday gapirib berishlari lozimki unda janobimga yoqmay qolmay tag'in degan andisha ham yoki ortiqcha hurmat tavozi yuzasidan andavalash ham bo'lmasin sancho sen shuni bir bilib qo'yki agarda bizning haqquy fikrlarimiz muvofiqliksiz bor holicha hukmdorlarning qulog'iga yetib borsami u vaqtda butunlay boshqacha zamon bo'lib ketardi unda o'tgan asrlarni temir asr bizning zamonni esa oltin asr deyilsa bo'laverardi bu so'zlarni senga daromad tarzda seni ogohlantirib menga haqiqiy ahvolni bo'yamay netmay aytib berarsan degan maqsadda gapirdim sancho iltimosingizni bajonidil ado etaman senyor dedi sancho lekin marhamatli janoblari mening so'zlarimdan achchiqlanmasliklari kerak axir o'zingiz bor haqiqatni oshirmay va yashirmay qanday bo'lsa shundayligicha aytib ber deyapsiz to'g'rimi achchig'im chiqmaydi deb va'da beraman sancho bemalol va to'ppa to'g'ri gapiraverishing mumkin dedi don do'nkexot bo'lmasa tinglang dedi sancho xalq siz marhamatli janoblarni butunlay aqldan ozgan meni esa kam deganda savdoyi bo'lib qolgan deyapti idalgalar esa siz muhtaram janobni atigi bir ikkitagina tokzoru ikki uch akra haydaladigan yergagina ega bo'la turib o'zini dvoran va ritsарь qilib ko'rsatmoqchi bu tamomla qonunsiz degan fikrdalar kabalyerolar esa qandaydir bir idalgoning yana hamisha kovushini kuyaga bo'yab qora paypoqni ko'k ipak bilan yamab yuruvchi bir idalgoning o'zlari bilan tenglashmoqchi ekanligidan norozi bo'lyaptilar xullas kalom yaroqbardorlikkagina yaroqli emishsiz bu gaplarning menga daxli yo'q men hech qachon yamoq kiyim kiymayman hamma vaqt yaxshi kiyinib yuraman xo'sh sizning shon shavkatingiz odobingiz jasoratingiz tadbirkorligingizga kelganda esa turli xil fikrlar yuribdi birovlar tentagu ammo e'tiboringni o'ziga tortadi desa boshqa birovlar botiru lekin omadi yurishmagan deyishyapti yana bir xil kishilar tadbirliyu biroq aqldan ozib qolganda degan fikrdalar buni eshitgan odamlar biri olib biri qo'yib inchunun gap qilyaptilarki natijada siz inoyatli janobim bilan ikkimizning sog' joyimiz qolmaydiganga o'xshaydi shu narsa yodingda bo'lsinki sancho dedi bunga javoban don kexot hamisha biror kimsa saxovat cho'qqisiga chiqib qolsa bormi uni doim taqib etishga kirishadilar ha ha o'tmishdagi mashhur va manzur odamlarning birortasi ham tuhmat va g'iybatdan qutulolgan emas masalan yuliy sezrni olaylik botirlarning botiri bag'oyat donishmand va jasur lashkarboshi bo'lgan shunday odamni ham amalparastligu nopoklikda ayblashgan o'z xizmati mahoratlari bilan buyuk degan nom olgan iskandar haqida aroqxo'r deb gap tarqatishgan don galaorni o'ta ketgan janjalkash uning akasi mashhur amadis гальskiyni hatto yig'loqi deb g'iybat qilganlar ana shuning uchun ham sancho bunday yolg'on yashiq gaplar bir paqirga qimmat ekanligini hamma biladi lekin ehtimol bor gapni hali aytib bo'lmagandirsan sancho hamma balo ham ana shundada qurib ketsin padari buzrukvorim deb javob qildi sancho demak hamma gap buguni emas shundaymi so'radi don xut yo'q gapning nordoni hali chiqqani yo'q dedi sancho shu topgacha aytganlarimning bari holva edi mabodo marhamatli janob o'zingiz haqingizdagi g'iybatlarni to'la to'kis eshitaman desangiz men hozir huzuringizga shunday bir kishini boshlab kelamanki u sizga oqizmay tomizmay hamma narsani aytib beradi kecha kechqurun Bartolome karaskaning o'g'li salomankadan qaytib keldi u bakalavr unvonini olibdi bakalavr universitetni tamomlaganda beriladigan birinchi ilmiy unvon men uni tabriklagani borsam u uddabiro idalga lamanchlik Don Kixot degan kitob chiqdi deb qoldi kitobda siz bilan mening butun sarguzashtlarim tasvirlangan emish hatto ikkalamizning qanday voqealarga qachon guvoh bo'lganimiz o'zaro suhbatlarimiz so'zma so'z bayon qilinganmish bu gaplarni eshitib bularni qayoqdan bila qolibdi deb muallifga hayron qoldim ayni paytda qo'rqib ketganimdan bir necha marta cho'qinib ham oldim o'sha bakalavrni bir ko'rib qo'ymaydilarmi muhtaram janoblari istasangiz ko'z ochib yumguncha boshlab kelardimda agar chaqirib kelsang meni nihoyat quvontirgan bo'larding do'stginam dedi don do'nkexut so'zlaringga juda qiziqib qoldim endi butun gapni aniq ravshan bilmagunimcha tomog'imdan ovqat o'tmaydi bo'lmasa aytib kela qolay uni dedi sancho